Hali ham chekadi. Boshlandi. Chekaman. Siz qolib qoldingiz deb yozib yurmasmi? Men nemalar yo'talsa quloq cho'zib. Ha, do'stim, do'stim. Ha, do'stim, do'stim. Naryoqdan bitta olib chiqaymi, bir yo'la bitta jo'natadi. O'zingiz, o'zingiz yomon. Hamma mashina. Oxiri qaytib. Manga chiqqandan keyin baland qolib qo'shib qo'yasiz. Ha, endi nima qilib turib. Chiroyli qilib olaman. Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Rahmat, ha. Narixonadamisiz? Ha, Telefon qilsamikin deb. Jo'ralarni rasmga olib turib tashlab yuboringlar deyapti videoga shunga. Gapimiz chiqmaydi baribir. Gapimiz chiqmaydi. Monda chiqadi monda. Videoga olyapti. Videoga olyapti. Ana yaxshi bo'ldi. Masha, xo'p. Taniyaptimikin? Ha, hammani bitta bitta tanib chiqdi hammani. Tanidimi? Ha, hammani. Tanidi. Mana menga bunday naq qilsanglar. Bahrom do'st, Bahrom do'st. Kim yo'q? Odiljon yo'q, otajonim. Ha, nima? O, oqsoqol. O, do'stim. Do'stimli, do'stimli. Ahvollaringiz yaxshimi? To'planib o'tiribmiz emas, sharofatingiz bilan. Mana hamma yo'q bor. Ananlardan olyapti. Yo'q, tezda tezda mana shunaqa uyushtirib. Alohida gap berib tursin kelguncha. Keyingi oy chodayda deb. Yo, hozir sovuq chadakka boravera olmaymiz. Mayli, mashina bo'lsa ham bo'laveradi. Yo'q, 5-kun tasir bo'lyapti har nimada. Kunni tushlaringizdan. Ha, tushib qolyaptimi? Eslab. Do'stim, do'stim. Do'stim, do'stim. Endi buni o'chirib Yaqinlashib qolgan bo'lsa bir jo'natishimiz kerak. Beray, o'tmadagi deb.